Assalamualaikum, hörmətli Şərq Türkistanlıq qərindaşlar. Şərq Türkistan xəbər agentliğinin xəbərlər proqramımızını görüşünüzü qızğın qarşı alırıq. Ən aldı bilan qısqaça məzmunlarını diqqətinizə sunumuz. Şərq Türkistan sürgündü hökuməti Şərq Türkistan Cumhuriyeti qurulğanlığını xatırlab axbarat elan qıldı. Şərq Türkistan sürgündü hökumətinin Tashqi ishlar və bexatarlik ministri Salih Xudoyorning Türkiye'nin Uygurlarını köçürüş planı Xitayning Şərq Türkistan'da irqiy qirg'inchilik yurgizishiga yordam berdi nomli maqolasi e'lon qilindi. Tunda tafsiliy mazmunlarni diqqatingizga sunamiz. Bugun, ya'ni 12 noyabr kuni shonliq Şərq Türkistan Cumhuriyetimiz qurilgan xotira kun. Bugun Uyg'ur xalqining bo'ynidagi xorliq zanjir kishanlar pochoqlab tashlangan kun. Bugun aziz tuproqlarimiz uchun issiq qonlarini to'kkan shehidlarimizning ro'yi shodlikqa to'lgan kun. Bugun Sharq Turkiston xalqining mustaqil, hech kimga beqinmay o'z izzat obro'yini qo'g'dab tik turib yashaydigan ruhga ega xalq ekanligi dunyoga isbotlangan kun. Dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan Sharq Turkiston xalqi bu shonliq kunni hayajon bilan tabriklaydi. Sharq Turkistonning mustaqilligini qayta asliga keltirish va'dasini yangilaydi. Şərq Türkistan sürgündü hökuməti Cumhuriyetimiz qurulğanlığını təbriklab axbarat elan qıldı. Şərq Türkistan sürgündü hökuməti Milli Müstəqillik gününü təbriklaydı və eglik hüququnu qaytadan qo'lga keltirish va'dasini yangilaydi degan temada e'lon qilingan axbaratda mundaq deyildi. Şərq Türkistanning milliy mustaqilligi e'lon qilingan bugungi kunda 1933-yildan 1934-yilgacha davomlashgan birinchi qatimliq Şərq Türkistan Cumhuriyeti və 1944-yildan 1949-yilgacha davomlashgan ikkinchi qatimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetining shundaqla 1865-yildan 1877-yilgacha davomlashgan 7 shahar davlatining qurilishiga sabab bo'lgan 1864-yili 12 noyabrdagi Qashqarning ozod qilinishini xotirlaydi. 1,5 asrdan ortiq vaqtdan buyon 12 noyabr kuni Sharq Turkiston xalqining erkin, eglik huquqliq va mustaqil yashash irodasining mustahkamligi namoyon qilingan kun. 1864-yili Qashqarning Manjuching ishg'oliyatidan ozod qilinishi va 1933-1944-yillari birinchi va ikkinchi qatimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetining qurilishi xalqimizning chet el hukmronligiga qarshi turishning va milliy egalik huquqi mustaqilligiga bo'lgan sadoqatining mangulik simvoli. Sharq Turkiston sürgündü hökumetining Cumhur raisi doktor Mamtimin A'lo apandi 12 noyabr kuni Sharq Turkiston xalqining bir necha qatim Sharq Turkistonning mustaqilligini e'lon qilganligini xotirlatadigan kun. 1949-yili milliy egalik huquqimizdan ayrilgan kun. Mustamlika, ishg'oliyat va irqiy qirg'inchilikning eshigi ochilgan kun. Milliy mustaqilligimizni asliga keltirish yolg'iz siyosiy nishon emas, balki xalqimizning mavjudligi, erkinligi va izzat hurmatini kafolatlantirishning birdan-bir yo'li dedi. 1949-yili 10-oyning 12 kuni Xitoy Kompartiyasi Sharq Turkistonga tajovuz qilgandan buyon vatanimiz sistemlik mustamlikachilik va irqiy qirg'inchilikqa duch keldi. Millionlagan Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa turk xalqlari Xitoyning mustamlikachilik ishg'oliyati ostida tutqun qilinib, nazarbandga ilindi, qul qilindi va o'ldirildi. Bu qonunsiz ishg'oliyat va Sharq Turkistonning egalik huquqini rad qilishning bevosita natijasi. Sharq Turkiston sürgündü hökuməti mustaqillikning xalqimizni qo'g'dash va ularning kishilik huquqiga kafolatlik qiladigan birdan-bir hayotiy yo'l ekanligini qayta ta'kidladi. Xitoy hukmronligidagi har qanday avtonomiya erkinlikning o'rnini ololmaydi. Dunyo shuni e'tirof qilishi kerakki, Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik 1949-yili egalik huquqliq davlatimizning vayron bo'lishidan keyin boshlangan. Sharq Turkiston sürgündü hökumetining bosh ministri Abdullahat Nur apandi bizning maydonimiz aniq va tavranmaydi deb jakarladi. Shundaqla qo'shimcha qilib, Sharq Turkiston mustaqil bir davlat edi. U yanala ishg'ol qilingan davlat. Sharq Turkiston sürgündü hökumeti mustaqillik va egalik huquqimiz to'liq asliga kelmaguncha xalqimizning ko'rishiga davomli rahbarlik qiladi dedi. Dunyoning har qaysi joylarida Sharq Turkiston jamoatlari bu kunda rasmiy xotirlash va namoyishlarni o'tkazib, millatimizning tarixiga hurmat qilib qolmay, xalqimizning milliy mustaqilligimizni asliga keltirish uchun jafoga chidab kurash qildiganligini yana bir qatim isbotlaydi. Sharq Turkiston sürgündü hökumeti va uning parlamenti
Washington va dunyoning har qaysi joylaridagi Sharqi Turkiston muhojiratiga qaytilib, bu faxrlanarlik şanlıq kunini tabriklaydi. Qashqarning ozod qilinganligining 161-yili va birinchi qatimliq Sharqi Turkiston Cumhuriyeti ozod qilinganligining 92-yillik xotir kuni. İkinci qatimliq Sharqi Turkiston Cumhuriyeti ozod qilinganligining 81-yillik xotir kuni mezgilida Sharqi Turkiston sürgünde hökuməti milliy mustaqilligimiz va egilik huquqimizni asliga keltirish uchun kurash qilgan shehidlarni xotirlaydi va xalqaro jamiyatni Sharqi Turkistonning mustamlikachilikdan qutulish, tashqi o'z taqdirini o'zi belgilash, shundaqla milliy mustaqilligimiz, egilik huquqimizni asliga keltirishdagi haqqoniy da'vosini qo'llashga chaqirdi. Tuncu Poçta gazeti 5 noyabr kuni Sharqi Turkiston sürgünde hökumetining tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyorning Türkiye'nin Uyg'urlarni ko'chirish plani Xitoyning Sharqi Turkistonda irqiy qirg'inchilik yurgizishiga yordam berdi nomli maqolasini e'lon qildi. Maqolada mundaq deyildi: Türkiye'nin Beijing bilan bo'lgan ittifoqi Xitoyning necha 10 yillardan beri Sharqi Turkistonda yurgizib kelayotgan ishg'ol, mustamlika va irqiy qirg'inchilik harakatini kuchaytirdi. 1990-yillarda ciddi bir şekilde başlagan bu hamkorlik natijasida hozir Anqarada kishini andishiga soladigan takliflar o'ttirg'a chiqishga boshladi. 2025-yili 2-oyning 8-kuni Turkiya Davlat Mudofaasi Universiteti rektori va hokimiyat beshidagi Adolat taraqqiyot partiyasining rasmiy bo'lmagan bayonotchisi professor Erhan Afyoncu Türkiye'nin nüfus qurulmasidagi chekinishini to'liqlash uchun Uyghur Türklerini import qilish kerakligini aytib, Türkiye'nin hayatta qilish masalasi sifatida tasvirladi. Bu Uyghur Türklerining haqlariga erishishi, hayatta qilishning kapolatidan ziyoda Türkiye'nin Anqaraning 10 yillardan buyon Xitoy bilan bo'lgan strategik, iqtisodiy va siyosiy munosabati sifatida aks etdi. Sharqi Turkiston sürgünde hökuməti Uyg'urlarning umumyuzlik yangidan o'ltiraqlashtirilishining etnik tozalash tashkil qilganligi haqida ogohlantirib taklifni aybladi. Mustamlikaga uchragan bir xalqni ona vatanidan ayirib etish, ularni qutuldirish emas, yo'qotishning o'zidir. Anqara buningga o'xshash yo'tkashni qulaylashtirib, Xitoyning 70 yildan ortiq vaqtdan beri davomlashtirib kelayotgan ishg'oliyatiga, mustamlikasiga qarshi tirangan ishg'ol ostidagi bir rayonga bo'lgan demografik va siyosiy kontrolni orttirdi. Xitoy Xalq Cumhuriyeti 1949-yili 12 oktyabr kuni Sharqi Turkistonni ishg'ol qilib olgandan buyon demografik qurilmasini o'zgartirish, ya'ni nüfusini o'zgartirish, yo'tkash orqali mustamlika qilish siyosatini yo'lga qo'ydi. Ishg'ol qilingan mezgilda Xitoy mustamlikachilari nüfusning 4%dan oz qismini tashkil qiladi. Ularning ko'pinchisi davlat xizmatchilari va harbiy xodimlar edi. Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa Turkiya xalqlar 90%dan ortiqini tashkil qiladi. Buning ichida Uyg'urlar ko'p sonliqni tashkil qiladi. 1954-yili Xitoy Kompartiyasi mustamlikachiligini ilgari surish uchun harbiylashtirilgan Xinjiang ishlab chiqarish va qurilish armiyasini qurdi. 1955-yili Sharqi Turkistonni Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni deb o'zgartdi. Xitoy mustamlikachilarini ko'plab o'ltiraqlashtirish, Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlariga qarata majburiy tug'mas qilib etish, bola tushirib etish, qamoqqa ilish va irqiy qirg'inchilik yurgizishdek siyosatlari orqali Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlarini sistemli turda yo'qotishga urindi. Turkiya azaldan Uyg'ur sig'inmachilarning panogohi bo'lib kelgan va Turkiya o'zini turk va musulmon davlatining rahbari deb qaraydi. Ammo Anqaraning Beijingning davom qildirayotgan irqiy qirg'inchilikqa sherik bo'lishi, savdo va bexatarlik munosabatlarining kengayishi bilan birlashib, iqtisodiy va siyosiy manfaat uchun etnik va qarindoshlik bog'lariga xiyonat qilganligini oshkorladi. Qaytadan o'ltiraqlashtirish xitoblari Xitoyning Uyg'urlarga qarata yurgizayotgan etnik tozalash qilmishini yoshirish rolini o'ynaydi. 1996-yildan buyon Xitoy Kompartiyasi 7-nomerli hujjatini e'lon qilgandan keyin Turkiya Xitoy bilan harbiy va iqtisodiy munosabatlarni kuchaytirish uchun Sharqi Turkistonni aktiv qurbon qilib keldi. Sharqi Turkistonga qarshi Turkiya bilan Xitoyning munosabati Najmiddin Arbaqanning İslamchi muhofizkor partiyasi davrida boshlangan. Bülent Ecevitning dindan xoli ijtimoiy demokratlar ittifoqi davrida davomlashgan va Erdo'g'anning Adolat va taraqqiyot partiyasi hukumati davrida kuchaydi. O'tgan 30 yilda Anqara Beijingning Sharqi Turkistonning ishg'oliyati,
mustamlikasi va irqiy qirg'inchiligini kuchaytirishiga moslashdi. Erxan Afyonchining so'zlaridan keyin Turkiya taratqullari va hukumatni qo'llaydigan ta'sir kuchiga ega kishilar millionlagan Uyg'urlarni qayta o'rinlashtirish iddiasini kuchaytdi. 2025 yılı 8 ayının 24 günü dağlıq tarixçi İlber Ortaylı bir maqala e'lon qilib, Fırat ve Dicle vadileri Türkiye için texniklik ve nüfus jihatdan intayin muhim. Bu yerden bo'shatilgan kentlar darhol Osiyodan kelgan nüfus bilan to'ldirilishi kerak. Xitoyning yadro siniqi sababidan vayron bo'lgan Mosulluq Uyg'ur rayonining emgakchan dehqonlari tizdan Turkiyaga elib kelinishi kerak dedi. Bu maqola Erdoğan'ның Şanghay Hamkorlik Tashkiloti boshliqlar yig'inida Xitoy katibashi Xi Jinping bilan ko'rishishdan burun axborot sohasini zilzilaga soldi. Xi Jinping Turkiya bilan Xitoy o'rtasidagi bexatarlik hamkorlikni kuchaytirishni talab qildi. Boshliqlar yig'inidan keyin Turkiya davlat taratqullarining sobiq moslashtiruvchisi Anadolu agentligi va Turkiya radiosi televiziyasi arab bilimining Twitter'dagi hambahlirida Xitoy bilan Turkiyaning insonparvarlik ko'chirish plani bo'yicha 3 million Uyg'urni Turkiyaga o'rinlashtirishga qo'shilganligini, buning yezi egilik va mulozimat sohasidagi emgak kuchi kamchiligini pasaytirish ekanligini ilgari surdi. Bu maqola to'rda keng tarqaldi. Sharq Turkiston surgunda hukumati bu kelishimnomani etnik tozalash va Uyg'urlarga qilingan xiyonat deb ayblaydi. Turkiya 2025 yılı 10 ayda 10.476 numurluq prezident buyrug'ini chiqarib, Türkiye millatdan bo'lgan chet elliklarning Turkiyada o'z kasbi va san'ati bilan erkin shug'ullanishiga yo'l qo'yish nizomnomasini chiqardi. Hukumatni qo'llaydigan ijtimoiy taraqqiy savatlari buni Sharq Turkistonni chiqarayotgan turk dunyosi xaritasi bilan birlikda e'lon qildi. Bu Sharq Turkiston surgunda hukumatining andishisini qo'zg'adi. Bir qancha kundan keyin Turkiya Yezigilik ministri İbrahim Yumaklıning Xitoyga ziyorati va 3 kelishim imzolashidan keyin nurg'ulg'an hukumat tarafdorlari agar 5 million Uyg'ur turklari Turkiyaga elib kelinsa, siz buni qo'llamsiz. Ha yoki yo'q degan tipdagi savol qo'ygan raisnashlarni e'lon qilishga boshladi. Bu ideyani normallashtirish, ommaviy rozilikni shakllantirish va jimjit ijro qilishga tayyorlik qilishdek klassik psixikalik harakatlarni aks ettiradi. 3 milliondan 5 milliongacha bo'lgan Uyg'urni qayta o'rinlashtirish Xitoy Sharq Turkistonda mavjud deyotgan 12 million Uyg'urning 25%dan 40%gacha bo'lganlarini etnik tozalashga barobar. Gerçi Uyg'ur manbalari haqiqiy Uyg'ur nufusining 3 ko'p ekanligini mo'ljallasimi, buningdek nüfus o'zgarishi Beijingning Uyg'urlarning mavjudligini yo'qotish harakatini qat'iy ilgari surib, Sharq Turkistonni Xitoylar hukmronlik qiladigan rayonga aylantirdi. Bu rayonda Uyg'urlar endi ko'p sonliq bo'lmay, rayonni Xitoy saxta tashviqoti uzundan buyon yolg'on tashviq qilib kelayotgan osonliq millat rayoniga aylantirib qo'ydi. Agar Turkiya bundaq takliflarni davomlashtirsa, ko'chirilgan Uyg'urlar o'z vatanidan chiqariladi. Bu Beijingning o'z ixtiyori bilan ko'chish talabini o'tirg'a qo'yishiga yo'l ochadi. Shuning bilan bir vaqtda Xitoyning nüfus ustunligini kafolatlantirdi va Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish ehtimolligini yo'qotdi. Ko'chirilgan Uyg'urlar qayerga avatilmasin, davomli ekspluatatsiya, majburlash va hatto assimilyatsiyaga duch keladi. Asosligi Kurd o'ltiraqlashgan rayonlarga ko'chish zo'r andishlarni qo'zg'aydi. Bu rayonlarda Uyg'urlarni o'ltiraqlashtirish milliy ziddiyatni kuchaytirishi va rayonni texmo muqimsizlashtirishi mumkin. Bundan boshqa Uyg'urlar yana bir qatim Turkiyaning manfaati uchun top yemi sifatida ishlatilish xavfiga duch keladi. Bundan ilgari Xitoy Turkiya istihborot organlarining moslashishi bilan 30 mingdan ortiq Uyg'urning Sharq Turkistondan Turkiyaga, ondan Suriyaga yo'tkilib, Turkiya qo'llagan jihatchi guruhlar bilan birlikda urush qilishga majburlandi. Natijada minglagan odam qazo qildi. Beijing terrorlik tahdidi degan saxta bahona bilan o'zining yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik qilmishini qonuniy qilish uchun Suriyadagi Uyg'urlarning mavjudligidan foydalanishni davomlashtirmoqda. Sharq Turkiston Xitoyning muhim savdo yo'llari, energiya koridorlari va tabiiy boyliqlarni kontrol qilishni maqsad qilgan bir balvoq bir yo'l tashabbusining asosi. Tarixda Uyg'urlar Xitoyning O'rta va Janubiy Osiyoga kengayishining asosliq to'solg'usi bo'lib kelgan. Uyg'urlarni o'z vatanidan chiqarib o'tish Xitoyning Sharq Turkistonga bo'lgan kontrolligini mangu mustahkamlaydi. Shuning bilan bir vaqtda Beijingning Yevro Osiyodagi kontrolsiz hukmronligiga to'sqinlik qiladigan muhim to'solg'ularni yo'qotadi.
Anqara Uyg'ur irqiy qirg'inchiligida texmo ko'p sheriklik qilishga qarshi turishi kerak. Turkiyaning nüfus jihatdagi qiyinchiliklari oshkora va qonunga tayangan siyosatlar bilan hal qilinishi kerak. Ya'ni tug'ishni qo'llaydigan ilhomlantirish, chet eldagi 7 million turk diasporasining vatanga qaytishini ilgari surish va mustaqil turk davlatlaridan kelgan turk ko'chmanlarini nüfus qurilmasiga ziyon yetkazmasdan qabul qilish. Türkiye xalqının Xitayning Sharq Turkistondagi jinoyatlarga bo'lgan g'azabi kuchayayotganda Uyg'urlarni qayta o'rlashtirish to'g'risidagi so'zlar sistemli holda Uyg'urlarning azob-uqubatlarini hal qilishning chorasi sifatida tashviq qilinmoqda. Amaliyotda bu so'zlar texim cho'ng ziyonlarni elib keldi. Chunki Xitoyning Sharq Turkistonni ishg'ol qilib olishi Uyg'urlarning azob-uqubatlarining asosi. Anqara Uyg'urlarga haqiqiy yordam bermoqchi bo'lsa, necha 10 yillardan buyon davomlashib kelayotgan sheriklik harakatidan voz kechib, Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish ko'rishini qo'llashi kerak. Sharq Turkiston barliq Turkiya xalqlarining vatani. Uyg'urlarning ko'chib ketishini yo'lliqlashtirganda Anqara Turk davlatining eng oxiri bayram bo'lishiga mas'ul bo'lib qoladi. Tarixga naqshlangan ikki Cumhuriyet kuni xotirasiga. Keçmişte əməliyləşkənlər gələcəkdəmü çoxum əməliləşidiganlığının kapalatı deydi mutafakkurlar. Türkistan zemini türksiz, Türk dövlətisiz, Uyğursuz, yığıb aytqanda Şərq Türkistan türklərsiz bina bolğan emas. Təbiətmü özüge xas şəklini Şərq Türkistan xalqısız bergen emas və berəlməydi. Dəvrlər almışı, özü xanlıq qulluqluqqa, erkinlik, asaratga aylanishi mumkin bo'lgandek, Sharq Turkistonning ismi va jismi sunniy xaritalardan o'chirilishi, yangi ism va yangi jism berilishi mumkin. Tuproq ustidagilarni tuproq ostiga ko'mib tashlashga yangi turish rejalarimi to'xtamasligi mumkin. Halbuki buni qilayotganlar shuni diqqatga olmoqdek darajada g'aljirlashgan ediki, vatanni vatan qilgan, xalqni shu zaminning abadiy egillar qilgan narsa tuproq ustidagilar emas, uning ostiga ko'milganlar. Issiq qani uning yo'lida to'kilganlardir. Ustidagilarni ostiga ko'mish yo'li bilan ishg'olni uzartish mumkin, lekin ishg'olni qirg'in qilish bilan abadiylashtirish ham xiyoldan boshqa narsa emas. Yo'qotilishga duch kelish tahdid, ammo yo'qotilishga qarshilikning uzilmay kelganligi hamon yangidan barpo bo'lishning, tabiatning yangilanishi misoli ko'milganlarning badali sifatida qaytadan ko'klab chiqishning, yangidan baroq solishning kelgusi muqarrarligiga qarab yuzilayotganligining alomati, oldin bishoratidir. Aslash, xotirlash harakatlari mana bu shuurni jonliqlashtiruvchi dinamiklardandir. Bu yana o'z navbatida angliq yoki angsiz holda kelajakka qaratilgan qutlug' bir g'oyani, bir ideyani soyabon qilib ketayotganligining ifodasidir. Düşmanları tarafidan tog'dan o'zini etib olishga qistalgan, yor leviga kelib qolgan vaqtdami o'lib olishdan iborat tushkunlikning, ojizlikning itirofnomasini avlodlariga qoldirishni nomus bilgan, dushmaniga qarshi ko'krak terash yo'lida o'lishdek g'urur va sharafning ma'naviy izlaklarini avlodlarining qaytadan ko'kraklariga taqab, g'urur bilan yashashi uchun sakrivalish o'rniga tirkishib o'lishni, qarshilik ko'rsatishni tanlagan g'ururliq ota kabi na tarix, na tajovuzchi inkor qilishga yo'l topolmaydigan ikki buyuk tirilish hodisasi tarixga uyultash kabi naqshlandi. Istiqloliyatni mumkinsizlikka jo'raydigan har turli tashviqot va tahdidlar oldidami tiz bitmagan, orqaga chekinmagan holda ikki buyuk ozodlik xitobnomasini, hurlik va istiqlol jakarini e'lon qilish orqali xalqiga yagona chiqish yo'lining istiqloliyatda ekanligini ko'rsatib berdi. Ana shu qutlug' yo'lning karvoni bo'lgan pak tuproqlariga ishg'oliyatchilar bulg'ashdan avval ikki pak izlarni qoldirgan, o'chmas va o'chirilmas ikki muhrni bosgan, ikki tabarruk izni qoldirib ketgan qutlug' ajdodga salom bo'lsin. Bu izni qoldirishda jinini va borliqini vatan mustaqilligi uchun atagan, kalimatullahni oliy qilish uchun fido qilgan aziz shehidlarimizga tarix betlariga yezib tugatkusiz ish izlari bilan, qon bilan to'ylagan ochiq ammo sharaflik badallari bilan bizga ulug'vor bir ruhni meros qoldirib ketgan botir qahramonlarimizga, pahlavon yigit qizlarimizga oliy ehtirom bo'lsin. Barcha Sharq Turkistonliklarning Cumhuriyet kuni qutlug' bo'lsin. Borxon Muhammad. Bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qatimki programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.